Birodarlar, bugun ko'proq haligi go'zallik ko'rsatadigan kunimiz ekan. Mana go'zallik. قد كملت فوق الجمال بعقلها ما قد رأيت لمثلها أشباها غلب الجمال جمالها فكأنها خلقت لكي تكسو الجمال جمالا. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh yana bir bor. Birodarlar, video olmoqchi emas edim. Shunchaki go'zallikda ilindim, subhanalloh, qaranglar. Madinani osmoni, ayrim osmonlar ayrim sabablarga ko'ra yopilyapti. Ammo Madinani osmoni mashaalloh juda ham musaffo. Go'zallikni qaranglar. Haqiqatda bugun Madinada osmon juda ham go'zal. Ob-havo salqin, maza qilib taroveh o'qiydigan, maza qilib ibodat qiladigan havo bo'lyapti mashaalloh. Ta'riflashga til ojiz.